Yakınlarım, yakınlarım, assalomu aleyküm, sizler için yenge Özbekiston. Şunda şuttan bir kilometre kirgende, hasılaki 600 ya korsataman, ikide hanesiyem var. Şuna kadar zor cayayken, o maylan, hazır bir yakın kirişte aldın kareyle. Kanaka straitinli katta bozor kuruluvatı. Rabat Center, Stroy Market, şuna kadar katta bozor eken. 5-6 ta cami naryodiga Ibn Sino hamma bozorlardan ham katta straytilning bozor bo'ladi. Qaranglar, bu yerda O'zbekiston parki 1 kilometr hamma 800 metrdan keyin O'zbekiston parki joylashgan zo'r lokatsiyadagi joy. Ko'pchiligingizlar so'rayirdinglar, kundan-kunga botlar narxi oshib ketyapti. Katta ko'cha o'vari ko'rinib turibdi. Shu yerdan 600 metr chorvoni yo'li. Kep qolinglar, gaplashib olib qolinglar. Oxirigacha ko'ring, narxini ham hamma ma'lumotlarni beramiz. Yuringchi bir operator ko'rsatamiz. 1 kilometr kirganda ichkariga kirib keldik. Qaranglar, mana mana shu uglovoydagi joy. Haqiqatdan zo'r, yorvoriy shirin degan joy ekan. Narxi ham vobshe arzon ekan. Haqiqatdan oldindan aytaman. Sotigini startiviy narxini Startivi narxini 14 ming dollardan deyaptilar. Bunaqa narxlar yo'q. O'zbekiston bog'i mana ko'rsatgan joyimdan shu yergacha 900 metr kirib keldik. Mana zo'r mahalla. Qaranglar, Amerika bo'yotibdi. Amerika hamma yoq bor. Gaz, svet, suv. Qaranglar, bashnada suv addenna. Vashi menga yoqdi. Bunaqasiga qaranglar, 33 metr, bunaqasiga 22 metr ekan. Startivi narxini 14 ming dollardan. Noto'g'ri eshitmadingiz. Mana bugungi chislo 22-aprel 14 ming dollar. Nimaga unaqasi kelishtirib berib yuboraman? Ozgina pul zaril deyaptilar. Kelinglar, qaranglar qanaqa. Mana shu o't-pot, daraxt, mana bu uylari bilan birga olib qolinglar. Mana bu yerda uji mana qayerga borsam bir pasda telefon qilib boshlashadi. Yaxshi emas. Kelingchi, mana mana shu daraxtlarim bilan o'rilari mana sob yotibdi. Kottagina joy. Bemalol ikkita dacha qilib yuborsanglar bo'ladi. Obshi bo'tdi mana. O'zingizlar hisoblab o'ringlar, kalkulyatorga urib. Qaranglar, mana mana bu yerda uylari ham bor. Qani bir ko'ringchi, hoppa. Ha, bu yerda ham normalni mana xonalari bor, Olib qolinglar, tez olinglar, tez. Qaranglar, ikkitalab mana xona. Cho'tki zo'r. Bemalol yashab tursanglar ham bo'ladi. Gaplashinglar. Mani o'rtaga tiqsanglar, kelishtirib olib beraman ham. Yaqinim bo'ladilar. Yo'q, mana gazni turbasi. Gaz bor, muammo yo'q. Davay tez kelishdinglarga pastdagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Sizda ham joyingiz bo'lsa, mana shu joylar, pastda egasining nomeri. Tez shu videoni ko'rdingizmi, olib qolinglar. Toshkent, shunday O'zbekiston, yangi Toshkent rayoni, yangi O'zbekiston parkini shunda 1 kilometr atrofida zo'r mana qaranglar qanaqa joylarni ko'rsat operator qanaqa chiroyli go'zal joylar chutli Amerika obu havosi ham toza tepada visaka bo'lding hech narsa zapreshayshi narsalar yo'q hujjatlari toza shunda notarisga borib afarmlini qilib oladi savdolashinglar kelishib olib olinglar o'zinglar ehtiyot qilinglar rahmat minnatdorman sizdan sog' bo'ling